bismillahir rohmanir rohiym assalomu alaykum aziz birodarlar va opa singillar ba'zi videolarimizda haqiqatul vahiy nomli asar to'g'risida ham so'z bo'lgan shunda ayrim muxlislarimiz bu qanaqa kitob kim tomonidan yozilgan u kitobning asosiy mazmuni nimalardan iborat kabi savollarni beradilar bugungi shu videomizda ana o'sha savollarni nazarda tutib haqiqatul vahiy nomli kitob bilan tanishtirib o'tishni munosib deb ko'rdik boshqa videolarimiz kabi bu videomiz ham sizlarga juda yoqadi degan umiddamiz muhtaram birodarlar va opa singillar ruhoniy xazoyning 22 jildi sultonul qalam va'da qilingan masih va Mahdi hazrat mirzo g'ulom ahmad alayhisalomning haqiqatul vahiy nomli zabardast kitobidan iboratdir bu kitob dahriylik va dunyoparastlik yaratgan zaharlarga qarshi taryoq hisoblanib islomning tirik va haq din ekanligini isbotlaydi bu kitobda hazrat imom Mahdi alayhisalom vahiy ilhom va haqiqiy ro'yo mohiyatini bayon qilib berganlar va shu bilan birga bu masalalarda o'zlarining tajriba sohibi ekanliklari borasida yuzlab shunday ro'yolar kashflar va ilhomlarni keltirganlarki ular u zot alayhissalom hayotlarida zohiriy noxush holatlarga qaramay amalga oshib u zotning olloh tomonidan ekanliklari isbotlanib qoldi shu jihatdan bu kitobning ahamiyati ancha ortadi hazrat imom mahdiy alayhissalom aytadilar yodda tutingki barcha dalillar va haqiqatlarni o'z ichiga jamlagan bu kitobning ta'siri faqat alloh taoloning inoyati va marhamati bilan bu kamtar bandaning va'da qilingan masih ekanligini isbotlagani bilangina cheklanmaydi balki shu ta'siri ham borki unda islomning tirik va haq din ekanligi isbotlangan ushbu jildning ikkinchi sahifasi bu kitobning asosiy mavzusi vahiy va ilhomdir hazrat imom Mahdi alayhisalom aytadilar ochig'ini aytsam bu kitob yozishning shunday zarurati paydo bo'ldiki bu davrda yuzlab turli balo musibatlar va bidatlar paydo bo'lganidek yana shunday katta balo musibat ham paydo bo'ldiki ko'pchilik odamlar qanday sharoitlarda biror bir tush yoki ilhomga ishonish mumkinligini va qanday sharoitlarda u xudoning emas balki shaytonning so'zi bo'lishi ollohning so'zi emas odamning o'y hayoli bo'lishi mumkinligini bilmaydilar ushbu jildning uchinchi beti binobarin men haqiqat va yolg'onni farqlash uchun ushbu kitobni yozishni maqsadga muvofiq deb bildim ushbu jildning to'rtinchi sahifasi bas hazrat imom mahdiy alayhissalom vahiyu ilhom va haqiqiy ro'yoning haqiqati haqida to'rt bobni tuzdilar birinchi bob ba'zi haqiqiy tush ko'radigan yoki haqiqiy ilhom oladigan lekin alloh taolo bilan hech qanday aloqasi bo'lmagan shuningdek alloh bilan aloqasi borlar oladigan nurdan zarracha ham nur olmagan va u nurdan ming qo'z yiroq kimsalar bayonotida haqiqatul vahiy ruhoniy Xazoin, 22 jild 7 bet 2 bob ba'zan haqiqiy tush ko'radigan yoki haqiqiy ilhomga ega bo'ladigan va alloh taolo bilan biroz aloqasi ham bor bo'lgan lekin unchalik kuchli aloqasi bo'lmagan odamlarning bayonida haqiqatul vahiy ruhoniy Xazoin, 22-jild, 13 bet 3 bob alloh taolodan to'liq va və musaffo vahiy oladigan olloh taolo bilan so'zlashish va suhbatlashish sharafiga muyassar bo'ladigan tushlari ham tong yulduzidek ro'yobga chiqadigan xuddi payg'ambarlar va avliyolar kabi olloh bilan bag'oyat to'liq va mukammal muhabbat munosabatida bo'lgan kishilar haqida hikoya qilinadi haqiqatul vahiy ruhoniy xazoyin 22 ikkinchi jid o'n oltinchi bet to'rtinchi bobda esa olloh taolo o'z fazli va marhamati bilan u zotni uchinchi toifaga kiritgani bayon qilinadi bunga dalil sifatida hazrat imom Mahdi alayhissalom o'z ilhomlari to'plamini taqdim etib ularning bajarilganligini guvohliklar bilan bayon etganlar shuningdek duolar qabul bo'lishining yigirmatacha belgi alomatlari va yuzlab bashoratlarning amalga oshganligi hamda ko'plab shaxsiy va umumbashariy alomatlarni alloh taoloning borligi islomning haqiqati va o'zlarining sodiqligi sifatida taqdim qildilar bu kitobda 20 tacha hodisa qayd etilgan eng muhim alomat bu hazrat imom Mahdi alayhisalomning o'z davrining musulmon ulamolari va din peshvolari oriylar va nasroniylarga qarshi mubohaladirki uning tafsilotini o'qigach bir dahriy ham agar bu voqea va hodisalar sahih bo'lsa unda alloh taoloning bor ekanligiga hech shak shubha qila olmaydi shuningdek islom va va'da qilingan masih va mahdiyning haqligini inkor etib bo'lmaydi deya e'tirof etishga majbur bo'ladi hazrat imom mahdiy alayhissalom anjomi ot ham nomli asarlarida 64 dan ortiq ulamolar va zohid birlarni mubohalaga chorlagan edilar ulardan faqat 20 nafarigina haqiqatul vahiy asari yozilishiga qadar tirik qolib ular ham turli xil sinovlar va ilohiy g'azabga duchor bo'lib hazrat imom Mahdi alayhisalomning alayhissalomning ini man manarada k degan ilhomini tasdiqlar edi ulardan tashqari lik xrom va bir qancha oriylar jon aleksandr doy va abdulloh athamning o'limlari alloh taolo g'azabining belgi alomatlari bo'lib ularning tafsilotlari ushbu kitobda keltirilgan hazrat imom mahdiy alayhissalom aytadilar bunda qanday sir borki ular nazdida men yovuz batkirdor xoin va kazzob edimu lekin har bir qo'shtirnoq ichida farishta siyrat menga qarshi kelganida u halok bo'lsa mubohala qilgan kimsa o'zi halok bo'ldi menga qarshi duoyi bad so'ragan odamning duoyi badi o'ziga qaytdi sudda menga ish qo'zg'atgan kimsaning o'zi mag'lub bo'ldi demak alloh taolodan qo'rqib o'ylab ko'ringchi nega ters natija paydo bo'ldi nega menga qarshi chiqqan qo'shtirnoq ichidagi solihlar o'lim topib har bir musobaqada meni alloh taolo saqlab qoldi bu mening mo'jiza karomatimni isbotlamaydimi ushbu jildning ikkinchi sahifasi hazrat imom mahdiy alayhissalom ushbu kitobni yozib musulmonlar oriylar va nasroniylarni bu kitobni juda chuqur tarzda o'qishga chaqirdilar hazrat imom mahdiy alayhissalom musulmonlarga murojaat qilib marhamat qiladilar men aziz qavmimning buyuk ulamolari va shayxlariga shuningdek bu kitobni o'qiy oladigan barcha zotlarga olloh haqi qasam ichiramanki agar bu kitob ularga yetib borsa bu kitobni boshdan oxirigacha diqqat bilan o'qib chiqishlari kerak men yana bir bor ularning har biriga joni qo'lida bo'lgan sherigi yo'q olloh haqi qasam ichiramanki ular o'z vaqtlarini va mashg'ulotlarini ayamay bu kitobni boshdan oxirigacha bir marta diqqat bilan o'qishlari kerak so'ngra uchinchi marta ularga Alloh taolo qasamiyotlariga befarq qaraydigan kimsani tutadigan hamiyatli Alloh haqi qasam ichiramanki bu kitob qo'liga tekkan va uni o'qiy oladiganlar xoh u ulamolar bo'lsin xoh mashoyihlar, uni boshdan oxirigacha bir marta o'qib chiqishlari kerak ushbu jildning 612 beti u zot oriylar va hindularga murojaat qilib shunday deydilar men sizlarga tilingiz bilan iymon keltirishni izhor etadigan parmesharingizga qasam ichiramanki mening bu kitobimni boshdan oxirigacha o'qib chiqinglar va unda yozilgan belgi alomatlarga diqqat qilinglar o'shanda diningizda bunga misol yo'qligini topsangizlar u holda Allohdan qo'rqib u dinni tark etinglar va islomni qabul qilinglar ushbu jidning 212 beti so'ngra nasroniylarni islomga da'vat qilib shunday deydilar ey pastor janoblari sizlarga masihni yuborgan Alloh nomiga qasam yod qilaman va sizlarga hazrat iso masih ibn maryamga bo'lgan muhabbatingizni eslatib qasam yod beramanki kamida bir marta mening haqiqatul vahiy nomli kitobimni boshidan oxirigacha albatta o'qib olinglar ushbu jidning olti yuz yigirmanchi beti va'da qilingan masih va Mahdi alayhisalom haqiqatul vahiy nomli asarlari haqida shunday deydilar biz haqiqatul vahiy kitobida har xil narsalarni qisqacha jamlab qo'yganmiz va unda odamlar uni hech bo'lmaganda boshdan oxirigacha o'qishlariga qasam ichirganmiz birovning qasamiga ma'qul bo'lmaslik ham taqvoga ziddir payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham boshqalarning qasamiga monelik qilmadilar va hazrat iso alayhisalom ham boshqa bir kishining qasamiga qarshi chiqmadilar shunday ekan yaxshi ish uchun qasam ichiramizki ular o'ylamasdan so'kmasinlar va qarshilik ko'rsatmasinlar sekin astalik bilan bo'lsa-da, dalil də, argumentlarimizni diqqat bilan o'qib olsinlar o'shanda haq yerda ekanini bilib olishadi malfuzot beshinchi tom 172 yuz yetmish ikkinchi bet boshqa bir safar shunday dedilar jamoatimiz din ilmini o'qib o'rganishlari kerak lekin o'zlarini qo'shtirnoq ichida de ulamo deb o'ylagan mullalar tushungan ma'no emaski ular istinjo kabi ba'zi masalalarda boshqalarga taqlid rangida faqiq bo'lib qoladilar yo'q biz aytmoqchi bo'lgan narsa shuki ular qur'on oyatlari va payg'ambarimiz hadislari hamda bizning aytganlarimizga tafakkur qilishlari kerak qur'on ilmlari va haqiqatlardan xabardor bo'lishlari lozim tokim agar biror bir muxolif ularga e'tiroz bildirsa unga munosib javob bera olishlari uchun imtihon olish bo'yicha tushgan taklif juda ham muhim edi u tadbirni albatta amalga oshirish kerak shu maqsadda haqiqatul vahiy juda maqsadga muvofiq kitobdir Dar haqiqat musulmonlar uchun shu javobgina yetarlidirki sizlar boshqa payg'ambarlar alayhi alayhiussalomga tusha olmaydigan birorta e'tirozni bu jamoatga bildirib ko'ringlarchi ular hech ham o'shanday e'tirozni bildira olishmaydi malfuzot 5-jild 211-212 betlar haqiqatul vahiy kitobini o'qishga alohida urg'u berib bunday dedilar birodarlarimiz haqiqatul vahiyni boshidan oxirigacha diqqat bilan o'qishlari balki yodlab olishlari kerak hech bir mulla ularning oldida turolmaydi chunki unda har xil muhim masalalar tushuntirildi va e'tirozlarga javob berildi malfuzot beshinchi jild ikki yuz o'ttiz beshinchi bet alloh taolo nomidan berilgan qasamlardan keyin bu kitobni boshidan oxirigacha taqvo insof va xolislik bilan o'qish har bir taqvodor musulmon oriy va nasroniyning burchiga aylanadi shundan so'ng o'zi qanday xulosaga kelsada buning uchun u alloh taologa javobgardir va'da qilngan masih va mahdiy alayhisalom musulmonlarni nasroniylarni va hindularni alloh taolo nomiga qasamyod qilib haqiqatul vahina o'qishga qadar da'vat etganlar bundan biz ahmadiy musulmonlar uni o'qib o'rganish biz uchun naqadar muhimligini anglab yetishimiz kerak gap shundaki alloh taoloning borligi islom dinining haqiqati va va'da qilingan masih va mahdiy alayhisalomning haqqoniyligi mo'jizalar belgi alomatlar vahiy va ilhom duo va uning ijobat bo'lishi haqida komil ishonch hosil qilishimiz uchun bu kitobni o'qish juda muhimdir ayniqsa bizning yangi avlodimiz uchun juda muhimdir shuningdek ahmadiy bo'lmagan birodarlarimizga ushbu kitobni yetkazishga harakat qilish bizning ham farzimizdir chunki bu kitobning dalillari ilohiyot bahslaridan ham yuqori bo'lgan inkor etib bo'lmaydigan haqiqatlar va dalillarni o'z ichiga olgan va'da qilingan masih va mahdiy alayhissalom haqiqatul vahiyga ilova sifatida istiftani qo'shib birinchi sahifasida ushbu eslatmani qo'shib qo'yganlar tarjimasi biz ushbu kitobchani haqiqatul vahiyga ilova sifatida qo'shganmiz va uning ba'zi nusxalari alohida ham nashr etiladi al isftaning alohida nashr qilingan nusxalari oxirida va'da qilingan masif va mahdiy alayhissalom quyidagi so'zlar bilan boshlangan qasidalarni ham forscha tarjimasi bilan qo'shganlar Fadla, bu qasida hozirgi nashrning yetti yuz o'n oltinchi yetti 716-735 beshinchi betlarida qayd etilgan alloh taolo barcha insonlarga ushbu muborak kitobdan bahramand bo'lishini nasib etsin deb duo qilamiz